Aytsam ishonmaysan. Bir vaqtlar kaftimga sig'arding. Seni ko'tarib oyinga bu bola dunyodagi eng yaxshi yigit bo'ladi derdim. Men bilgan bolalar ichida eng zo'ri bo'ladi derdim. Sen ajoyib bola bo'lding. Har kuni senga qarab baxtimdan xursand bo'lardim. Keyin mustaqil yashab o'z hayot yo'lini tanlaydigan vaqting keldi. Yaxshi uddalading. O'zgarding. O'zingga o'xshamay qolding. Odamlar seni barmog'i bilan niqtab sen nohaqsan deyishlariga yo'l qo'yding. Seni qanchalik ko'p kamsitishsa aybni ag'darishga odam qidirasan. Xuddi o'sha katta soya deganingdek. Bilib qo'y. Dunyo mo'jizalar mamlakati emas. Hayot beshafqat, juda beshafqat. Qanchalik kuchli bo'lsang ham, seni pastga tushirib qo'yishadi. Shunga yo'l qo'ysang, pastda qolaverasan. O'zing uchun faqat o'zing kurasha olasan. Seni qanday kuch bilan urishgani muhim emas. Qanday zarbaga dosh berib, yo'lda davom eta olishing muhim. Chidab to'xtab qolmasliging mana shunaqa bo'ladi. Agar nimaga loyiqligingni bilsang, shunga munosib bo'l. Zarbalarga dosh ber. Faqat barmog'ing bilan ko'rsatib, falon bo'lmoqchi edim-u, bo'la olmadim. Negaki ana bu ulanatlar menga yomonlik qilishdi demagin. Sen bunda yuqori turishing kerak. Nima bo'lganda ham men hech nimaga qaramay seni yaxshi ko'raveraman. Sen meni o'g'limsan. Sen hayotimdagi eng katta boyligimsan. Toki o'zingga ishonmasa ekansan, rost mana yashay olmaysan. Onangni qabriga borishni ham unutma.